Джо Байденнинг ташқи сиёсати қандай бўлади? Трампнинг ташқи сиёсати шиёри Америка биринчи эди. У тарихимиздаги энг бемулоҳаза ва уқувсиз бош қўмондонимиз. Джо Байден бунинг акси бўладими? У АQShni қайтадан Париж иқлим келишуви ва Жаҳон солиқ ташкилотига киритди. У шикастланган халқаро алоқаларни қайта жонлантиришни истайди. Эрон. I am announcing today. Men bugun AQSh Eron yadroviy kelishuvidan chiqishini e'lon qilaman. AQSh unga qayta qo'shilib, Eronga qarshi sanksiyalarni bekor qiladimi? Eron Baydenning Amerikasi bilan hamkorlik qilarmikan? Xitoy. Xitoy bilan aloqalar Bayden qo'li ostida ham tarang bo'ladimi? Ehtimol. U Xitoy ta'siriga zid demokratiyalar sammitiga mezbonlik qilishni istaydi. Afg'oniston. Tramp ma'muriyati Taliban bilan muzokaralar qildi. AQSh qo'shinlari chiqib ketyapti. Biden yangi kuchga kirgan Taliban bilan ishlay oladimi? Rossiya. Rossiya AQSh saylovlariga aralashgani da'volarini eslang. Tramp Rossiya bilan ancha iliq aloqada edi. Biden Putinga qattiq gapirarmikan? Va albatta, Shimoliy Koreyani unutmaylik. U ham Tramp bilan kelishgan. Lekin endi o'zining eng katta dushmani AQShni tiz cho'ktirish haqida gapiryapti. Amerika qaytdi. U yakkalanishga emas, jahonga liderlik qilishga tayyor.